Assalomu alaykum aziz o'quvchilar. Bugun biz sizlar bilan informatika va axborot texnologiyalar darsini boshlaymiz. Demak, bugungi mavzuyimiz amaliy mashg'ulot. Amaliy mashg'ulotni boshlashdan avval o'tgan darslarni biroz takrorlab olamiz. Demak, biz sizlar bilan o'tgan darsda mo'yqalam bilan tanishgan edik. Demak, mo'yqalamning yonidagi qora uchburchakka bossak, bizga bir qancha mo'yqalamlarni chiqarib beradi. Yoki B tugmasini bosish orqali biz klaviaturani o'zidan ham chiqarib olishimiz mumkin ekan. Endi keyingisiga o'tamiz. Bu yerda esa kist, qalam, liniya va peru bilan tanishib o'tamiz. Demak, Photoshopda chizish uskunalaridan eng asosiysi kist, ya'ni mo'yqalam hisoblanadi. Demak, keyingisi qalam, keyingisi liniya. Liniya demak biron bir figuralar, to'rtburchak, uchburchak kabi biron bir chiziqlarni chiqarishda bizda yordam beradi. Va oxirgisi esa peru. Peru orqali biz grafik yo'nalishdagi biron bir figura yoki qanaqadir bir ko'rinishdagi dizaynga xos bo'lgan asarlar yaratishimiz mumkin ekan. Peru uskunasi bizda biron bir sohani ajratib olish, ya'ni kesib olish amalini bajaradi va yoki biron bir soha yaratishda yordam beradi. Uskunalarning ichida eng chiroyli soha yaratishga ega bo'ladigan uskuna bu peru uskunasi hisoblanadi. Yana mo'yqalam, ya'ni kesish orqali biz quyidagi ko'rinishdagi suratlar, dizaynlar yaratishimiz mumkin ekan. Bundan tashqari, hozirgi kunda zamon talabiga mos ravishda bizda hozir foto art, ya'ni art usulida chizilgan rasmlar juda ham ommaboplashgan. Demak, bu ko'rinishdagi suratlarni biz Photoshop dasturida mo'yqalam orqali chizishimiz kerak bo'ladi. Shuni ham unutmangki, bularni chizish uchun nafaqat Photoshop dasturini yaxshi bilish, balki rassomlik jihatidan ham ozgina tushunchangiz bo'lishi kerak. Endi esa biz sizlar bilan o'tgan darslarni biroz takrorlash maqsadida amaliy mashg'ulot olib boramiz. Demak, birinchi soha yaratildi. Endi esa bo'sh sohaga mo'yqalam orqali biron bir surat chizish yoki yaratishni ko'rib chiqamiz. Bunda barcha deyarli o'tilgan uskunalardan foydalanamiz. Hozir birinchi o'rinda biz fon qismini yaratib olishimiz kerak. Fon qismi har doim osmondan boshlanadi. Demak, oq va moviy ranglarni tanlab, gradient orqali rang berib olamiz. Demak, buni ustiga bossangiz, bu yerda rang paydo bo'ladi va shu rangga biz, demak, asosiy rangga o'tkazib oldik va shift tugmasini bosgan holda to'g'ri qilib tortmoqda. Bizda quruq aylana figurasi chiqdi, bizga esa gradient kerak edi. Gradientni olib, demak, osmon rangini berib oldik. Endi esa biz mo'yqalamni tanlaymiz. Osmon qismiga biroz bulutlarni chizib olamiz. Demak, yumshoq bo'lgan mo'yqalamni tanlasak, demak, chizgan suratimiz juda ham nafis va ko'rkam chiqadi. Demak, buni bemalol siz ham uyingizda, uy sharoitida sichqoncha orqali chizishingiz mumkin. Agar sizda elektron planshet bo'lsa, bu juda ham maqsadga muvofiq bo'ladi. Demak, kerakli bo'lgan bulutlarni chizib oldik. Yana biroz qo'shimcha qilamiz. Bu yerda tepa qismida, demak, foizini pasaytirdik, ya'ni orqa fondagi bulutlar biroz och rangda ko'rinadi. Shuning uchun biz birinchi, ikkinchi, uchinchi planlarni yaratib olishimiz kerak. Shunda yaratgan suratimiz, tasvirimiz yana ham tabiiy. Thank you.
Aziz o'quvchilar, bugungi darslarimiz shulardan iborat edi. Har bir vazifani o'z vaqtida bajarib, kundalik.com saytiga joylashni unutmang. Xayr, salomat bo'ling.